hayat uyumga keldim bir ay uyda mazza qilib yashayman. Aya, jang qilgan kostyum shumim qani? Opang olib ketdi, pochchanga sovg'a qilar ekan. Aya, qolgan 6 ta sigirimiz qani? Genlarning qattiq deyotgan ekan. Opang olib ketdi. Aya, shaftolimiz zo'r hosil berardi. Bu yil hosil bermadimi? Hosili zo'r edi. Opang kompot qilaman dedi, berib yubordim. Aya, oyoq kiyimim bir poyim topolmayman. Opang olib ketdi, ber burusini ham berib yuboraman. Abay, tarix bola pissangiz, Samarqandga ham dastavkasi bormi? Yo'q, hozircha faqat Sergeli bilan Chilonzorga xizillat yetkazib beramiz. O'zi nimaga edi? Ha, opanglar so'rovdi. Televizorimiz qani? Opang olib ketdi. Xaladirligimiz qani? Opang olib ketdi. Aya, mashinam zapchaslari qani? Opang olib ketdi. Aya, uyimiz tomini kim buzib ketyapti? Ha, opang olib ketyapti-da. Aya, bo'pti, men opamdagi ketdim. Voy, opangnikida nima qilasan? Uyda yashashga sharoit qolmabdi-yu, borib opamdagida yashayman endi.